Kerak bo'lsa oyog'ini massaj qilishga tayyorman. Bosinbog'dagi Alisherni maqtab chiqsam, ota-onasida turar ekan pul, dadasida deb ko'p odam negativ yozibdi. Va negativchilar, men ne to'ka bunga paxta qo'yish. Men shunaqa farzandlarni ota-onasiga pulini, seyfini, kaltini berib qo'yadigan bolalarni kerak bo'lsa oyog'ini massaj qilishga tayyorman. Chunki meni o'zimda ham orzuyim, meni ham farzandlarim bor. Katta narsada negativ yozayotganlar, sizlarning pullaring xotinlaringda tursin. Safety kaltini berib qo'yasizlar, xohlagancha ishlatadi. Yo noto'g'ri aytyapmanmi? Gap yo'q, omadlaringni bersin. Ota-onasiga xizmat qilib turgan bolalar, pulni avaylamasdan safety kaltini berib qo'ygan bolalar, bu hayot qaytar dunyo. Nima qilayotgan bo'lsalaring 100 ga, 1000 ga, millionga ko'payib qaytadi. Omadlaringni bersin. Ota-onasini yaxshi duosini olib turgan bolalar, meni haqqimga ham duo qilib qo'yinglar. Sizlarning duolaring ancha-muncha imomlardan ham ko'ra kuchliroq o'tadi. Baraka topinglar. Ikki dunyo saodati nasib qilsin.